Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, biz kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda Chilonzor tumanida Do'mrobodda joylashgan 4 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 6 ta. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Podval 1-chi va 2-chi qavat. Darvozaxonadan 3 ta mashina sig'adiganlik joyi bor. Navesi tegida, hovlining o'rtasida yashil hudud uchun joylari ajratilgan va hovlining etagida yozgi oshxona joylashgan. Oldida hovli qismi uchun hojatxona. Sharshara. Va bu joyda bisetka. Mana shunaqa ko'rinishga ega bo'lgan, yaxshi sifatli qurilgan uylardan bittasini video obzorini qilib beramiz. Imoratning ichiga ikkita eshik orqali kirsa bo'ladi. Bittasi oshxona, mana o'ng tarafda ko'rayotganingizlar va bittasi paradniy vход. Oshxonadan yozgi oshxonaga do'stupi bor. Imoratning podval qismiga hol tarafdan ham tushsa bo'ladi. Endi uy ichiga kiramiz, xonalarni joylash tartibi, remontlari bilan tanishib chiqamiz. Imoratga kirishimiz bilan kattagina hol. Devorlariga attachmentlar ishlatilgan, televizor o'rnatiladigan joyda venetsiyanka. Hol tarafda cho'qqilariga granit ishlatilgan. Imoratga kirganda to'g'rida zal joylashgan. Kattagina zal, razmeri uzunligiga 8 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. Xonalar katta-katta bo'lib tushgan. Hozir video davomida ko'rsatamiz, ko'rib o'zingizlar guvohi bo'lasizlar. Birinchi qavatda joylashgan umumiy hojatxona. Birinchi qavatda yotoqxona joylashgan, mehmonlar uchun ajratilgan. Razmeri uzunligi 8 metr va eniga 4 metr. Patologlari balandligi 3 metr 60 santimetrni tashkil qiladi. Bu xonaga tegishli bo'lgan alohida o'zining yugurish xonasi bor. Demak, birinchi qavatda hol zal, mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona va ikkita sanuzel bo'ldi. Ikkita sanuzeldan bittasi mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichida joylashgan. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 ta xona. O'rtada hol. Bu joylar balkon qismiga chiqiladi. Va bu joyda oshxonaning tepa qismi terrasa qilingan. Ikkinchi qavatdan hovlini ko'rinishi. Ikkinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi joylashgan bu joyda. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona. Yotoqxonaning ichida alohida sanuzel. Ikkinchi qavat uchun zal joylashgan. Birinchi qavatda joylashgan zal bilan razmeri bir xil. Va bu joyda bolalar uchun ikkita xona joylashgan. 4.5-4 razmerdagi xona. Shkaf yozatish uchun joylar mo'ljallangan. Ikkita detskiy komnata uchun o'rtada mana shunday ko'rinishga ega bo'lgan sanuzel joylashgan. Bolalar uchun ajratilgan ikkinchi yotoqxona. Demak, ikkinchi qavatda hol 4 ta xona bo'ldi va 3 ta sanuzel. Bu joyi joylashgan manzili Chilonzor tumani Do'mrobod 4 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Xonalarning soni 6 ta, endi imoratning podval qismiga tushamiz. Bu joyda
oshxona joylashgan. Yaxshi sifatli kuxonali garnitur, texnikalar uchun joylar qoldirilgan. Bu joyda panoramali oynaroq hol tarafga qaragan. Va eshigi bor, yozgi oshxonaga dostup. Imoratni podvol qismiga tushib kelamiz. Yaxlit katta xona to'plab bo'ldi o'tkazilgan bu joylarda va bu joyda katelniyga kirsa bo'ladi. Katelniyni ko'rinishi qator ketgan suv uchun nasoslar, rashiditinli bak, bu joyda ikkita tok konturli katel o'rnatilgan. 200 litr suv sig'imiga ega bo'lgan boiler. Bu joyda elektrishit alohida yig'ilgan. Umnidom sistemasi uchun simlari tushirilgan. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol ulab olsangiz bo'ladi. Bu joyda yana hovli qismiga chiqiladi. Demak, ko'rsatgan joyimiz Chilonzor tumani Do'mirobodda joylashgan 400 yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 450 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi, xonalari soni 6 ta. Bu joyga qiziqadiganlar 99856 7080 raqamiga bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi.